Assalomu alaykum, hurmatli Sefer muxlislari. Bugun sizlarni o'ynay jahonga chorlaymiz. Bugun bizda do'stlar topik berilgan. Mana essay topiki. Topikimizning nomi explanation letter do'stlar. Sefer tasvirini yozamiz bugun Yunashin IELTS Centerda. Mana topikimiz your friend had made a plan for you to see a movie together but you cannot now not join him. Sizning do'stingiz siz bilan kelishgandi va siz uchun reja qilgandiki, u bilan birgalikda kino ko'rish haqida. Ya'ni uyiga taklif qilganmi yoki kinoteatrga, farqi yo'q. You have found another friend who can go instead of you. Siz boshqa do'st topdingiz o'rningizga deyapti. Borolmaysiz demak. Endi do'stingizni xat yozishingiz kerak. Holatni nima uchun borolmasligingizni, boshqa nima uchun borolmasligingizni tushuntiring. Sizning o'rningizga kim borishini ayting va bu inson siz bilan boradigan bu inson, ya'ni sizning o'rningizga boradigan bu inson nima uchun yaxshi kandidatligini unga ayting deyapti. Dear Malika, Malikaga xat yozyapsiz o'zlar. Demak, birinchi nima yozamiz? Explain you why you cannot go anymore. Tushunamizmi? Keting. I hope birinchi do'stlar salgina kirish qismiga o'ramiz. I hope you are in a good health. Umid qilamanki, sog'lig'ing joyida. I know you will be angry after reading this. Men bilaman, sen bu uni o'qishing bilan, bu xatni o'qishing bilan jahling chiqadi. Do'stlar, birinchi sefirni taskonini anonsiga kelib olaylik. Bu do'stlar nima? Formalmi, informalmi yoki semi-formalmi? Qaysi biri bu? Informal, ladies and gentlemen, bu. Chunki do'stingizga xat yozyapsiz. Tushunarlimi? Taniysiz uni, u ham sizni taniydi. Ketdik. Endi bu yerda aytyapsiz. Ammo men boshqa bu hafta nima? Bu hafta biz plan qilgan, ya'ni hafta oxirida shanba yakshanbaga plan qilgan kino ko'rishga sen bilan bora olmayman. Birinchidan, meni kechirasan bu uchun, ammo mening o'sha kundalik, o'sha jadvalim juda ham chalkashib ketdi bu kunlarda. Chunki men ishimdan juda katta bosim oldim va mening yelkamda katta yuk turibdi. Men boshqa bir loyiha ustida ishlayapman. Oldingisini tugatib deb. Shu sababli men ish soatlarim ortida qolib ketyapti va deadline'dan ham orqadaman. Bundan tashqari mening momom, buvijonim milliy kasalxonaga yotqizildi o'tgan hafta. Uning beli og'rig'i tufayli. Biroq men uni o'sha tig'iz jadvalim tufayli uni borib ko'ra olmadim. Shuning uchun men bu shanba kuni vaqtim bo'lishi bilanoq uning yoniga borishim shart. Tushunamizmi? Demak, ikkita muammo to'qidik. Birinchisi ishdagi vujudga kelgan muammo, yangi nima olgan? Different project, yangi loyiha olgan. Ikkinchisi, bu jonim nima bo'lgan? Hospitalized. Shuni yodlab olsangiz ham bo'ladi. Shaqillat qo'yib ketasiz. Bahonaga zo'r bahonada borolmaydigan bahona. Endi say who can go instead of you, mana. Ikkinchisiga beryapsiz. Hozir biz explanation berdik mana. 1 2 3 4 5 qatorda. Endi ikki qatorda sizning joyingizga kim borishini aytasiz. Ketdik. Mana. You should not worry at all. Sen umuman tashvishlanma. I will not ruin your weekend as my office friend Nisha will be happy to join you. Sen juda ham tashvishlanma. Men sening nima dam olish kuningni ko'kka sovurmoqchi emasman. Buzmoqchi emasman. Chunki mening ofisdagi, ishdagi do'stim Nisha senga qo'shilishdan nima xursand bo'ladi. When I told her about this, men qachonki sen kinoga borasan deb bu hafta oxirida do'stim Malika bilan kino ko'rgani borasan deb aytganimda u hayajonlandi va hozirdan nima kiyish haqida reja qilinishni boshladi. Uchinchisi, nima uchun bu inson senga qo'shilsa yaxshi kompaniya bo'ladi? Shu haqida tushuntiring men. Let me tell you about Nisha. Nisha haqida gapirishimga ruxsat et. U juda ham nima o'yin kulgini yoqtiradigan chiqishuvchan odam. U senga o'xshab nima Shohruxxonning kinosini ko'rishga juda qiziqadi. Ishonchim komilki, sizlar birgalikda yaxshi kompaniya bo'lasiz. Ya'ni bir yaxshi birikasiz. Chunki ikkalangizda ham kinoda ham ovqatda bir xil nima fikrga egasizlar deyapti. Tushunamizmi? Umid qilamanki, sen meni kechirasan. Keyingi uchrashishimizni intizorlik bilan kutaman. Samimiyat ila Kamola Otabekova. Tushunamizmi do'stlar? Uchta dugona qisqasi.
Kamola bilan Malika bir-biriga dugona. Kamola borolmasligi uchun o'rtaga kimni chiqdi? Nishon tiqib yubordi. Do'stlar, mana shu yerda siz ham shunday bahona to'qishda davom eting. Bu safer writing task on bu bir bahonalar to'plami deb olsak ham bo'ladi. Tushunarlimi? Creative bo'lish kerak, creative. Ha? Tilingizga kelgan narsani yozing. Faqat pichoqlanadigan bo'lsin. You must give them a soundable reason. To avoid some different or difficult situations. Thank you so much for being here. I really appreciate your effort. Please subscribe us and join us. Please watch another. Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone, and I'll be gone.